Assalomu alaykum, kanalimiz obunachilari. Bugungi rolikimiz 9 marshrutni oxirida yangi Ashxabodskida ikki qavatli yarim plan ishi durishunda sotiladigan, zudlik bilan, narxi ham chiroyli narx. Bir chetdan tanishib o'tamiz. Toshkent uslubida, hurmatli obunachilar, травитель lar urilgan, alifallar qilingan. Qani, ketdik, bir chetdan tanishib o'tamiz. Bismillah. Kvadrati 150 metr kvadrat bo'lgan hovli joy Toshkent uslubida травитель lar urib, alifallar qilinib, aynan tevaraklar ham ishlanib turibdi chiroyli bo'lib. Ichidan проход lar qo'yilgan, полностью уборка etib, chiroylatib beradilar, xudo xohlasa. Цоколь lari pishgan, hamma o'zi qulay, gaz, свет, suvdan muammo yo'q. Bismillahi rohmanir rohim. Kiraverish yerimizning baland chetlari gipsokartondan ishlov berilgan, o'rtasi натяжной tayyorlab qo'yilib, plita bilan bosilgan. Kiraverish yerimizning kafellar urilgan, suv точка lar, kanalizatsiya точка lar chiqib turibdi. Bu yerimiz radiatorlar qo'yilgan ekan. Bu yerimiz размер ine keladigan bo'lsak, 4,5, 5 metr, 5 metri, unisini 7, 7,5 metr kamida. Ega ekan eng podvali. Podvalni ko'rishingiz mumkin. Bu yerdan radiatorlar qo'yilgan, розетка lar qo'yilgan, шпаклёвка dan chiqqan. Dalanimiz ham kichkina emas. Bu yerimiz спальня joyimiz. Zinalarimiz taxtadan ekan. Bu yerimizning полный дымоход joylari ham qo'yilgan. Podvalni ega. Xonamiz katta, 4,5ga 4 спальня miz. Bu yerimizning oshxonamiz, отопление miz zamonaviy отопление, двухконтурный. Yerimiz fartuklar urilgan, hurmatli obunachilar. Podvali. Yerimiz ham kichkina emas, kamida 4,5ga 6 metr oshxonamiz. Yerimiz санузел, kafeldan chiqib turibdi, форточка lar qo'yilgan, suv точка lar, kanalizatsiya точка lar полностью qo'yilgan. Bu yerda yana unitaz, vanna, умывальник, kino mashina, hamma Ariston точка larni tashlab o'tgan. Потолок imiz plastik ekan, hurmatli obunachilar. Bu yerda bir kichkina bog'cha qoldirganlar. Alman Mustafa. Bu yerimizning kichkina havo almashish uchun. Bu yerdaning свет коробка lari полностью, avtomatlar turibdi. Dinamomiz полный laklanib turibdi. Bu yerimiz, hurmatli obunachilar, zalimiz bu. Zalimiz katta. 4,5 metri 7 metr. Daha 8ga yaqinroq. Ikki oyna qaraman. Hamma o'zi qulay ekan. Bu yerimizni точка chiqarib, dush qo'ysangizlar ham bo'laveradi. Ha bo'lmasa xoll bu, ikkinchi qavatda xollimiz bu. Montajni tayyorlab qo'yibdi buning. Bu yerda yana bir спальня miz bor. Спальня miz ham kichkina emas. 4'ta 3,30. Bu yerimizning 4 metra 3,5 metr. Hamma o'zi qulay. Gaz, свет, suvdan muammo yo'q, transport bo'yicha muammo yo'q. Maktab, bog'cha, hamma o'zi qulay. Joyimiz umuman gap bo'lishi mumkin emas. Narxini ekranlarda yozib qoldiramiz, hurmatli obunachilar. Turar mulk egalari to'g'ri kelib ustida savdolashib olasiz. Hurmatli obunachilar, keyingi videoda ko'rishguncha deymiz. Sog' bo'ling, omon bo'ling. Подписаться, подписаться qilsin, layk bosib, salomat bo'ling.